Ko'char ovozingni. Sovuqda balo bormi ko'chada? Qisib uyda o'tir, tushundingmi? Bekor meni ko'nglimni ranjitdingiz. Endi siz ishingiz orqaga ketadi, ana eshiting. Erkak kishi xotinini xafa qildimi? Ishlari orqaga. Yig'ishtira bunaqa ertagingni mashqqa ketdim. Ana endi ishingizni chappa ketishini tomosha qiling. Ishingiz orqaga ketadi dedi. Erkak kishi xotinini xafa qildimi? Ishlari orqaga ketadi. Bo'lmagan gap. Katta ko'chani yopib qo'yibdi-da. Ko'rmisan, ko'ziga qarab yur. Erkak kishi xotinini xafa qildimi? Ishlari orqaga ketadi. Xotinni bekor xafa qilding-da. Opim bu chetdan 1 litr yog' uchun emas, qishlog'im uchun ovoz bersam bo'lar ekan. Bunisi qanaqa algoritm? Rosa ishlari orqaga ketyapti-ku. Onash, boshqa kiyimlarimni ber. Ha, chumoyingiz chiqib ketdi. Xotinni xafa qilish ana shunaqa bo'ladi. Kiyimingizni yeching. Bu yag'ir kiyimlaringizni arina yuganlar toza qilmasa, boshqasi toza qila olmaydi. Ko'p gapirmasdan kiyimlarimni olib chiq. 5-6 so'larim o'zi. Onajon. Yana menga baqirib ko'nglimni og'ritdingiz-da. Xotinni xafa qilaversangiz, ana shunday bo'laveradi, dadish.